Qayerda bo'lsa u adres? Ha, yo'ldaman. Boryapman. Yo'ldaman. Voy. Ey, Kechirasiz. Ko'zingga qarasang bo'lmaydimi? Kechirasiz deyapman. Qoch yo'limdan. Ey, bittasiga urilib ketdim yo'lda. Ey, yo'llarda yuradi-yu. Tushunarsan. Ha, bu tarafga ekan-ku. Assalomu alaykum. Kofe zakaz qilganmidinglar? Dadasi, kofe keldi. Pulini to'lab Hozir. yuboring. Sizga ham zakaz Hozir, qilgan. hozir. Mana uka. Rahmat aka. Osh bo'lsin. Uka, pastda sizni xafa qilib qo'ydimi? Ayo, hechqisi yo'q. Kofeni iching, o'tib ketadi. Uka, mana buni olib qo'ying. Bu yurakdan sizga choy chaqa. Ye, mangami? Sizga. Rahmat aka. Salomat bo'ling. To'xtang. Yangajon. Aka, uzr. Hozir 5 daqiqada almashtirib keltiraman. Nimaga? Hozir. Nimaga olib ketdi? Mana aka. Yangajon. Mana. Boshqasimi? Ha, bu yangisi. Haligichi. Ha, uni qo'yavering. Kelayotgan yangi yillar muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar. Choy chaquvchi rahmat.